hammaga salom bu interaktiv fizika kanali va sizlar bilan har doimgidek kamina Ezos. demak mavzuni boshlashimizdan oldin mavzuga doir kichkinagina qiziq bo'lgan video rolik tomosha qilamiz va shundan so'nggina siz bilan birgalikda bugungi mavzuimizni boshlaymiz marhamat tomosha qilamiz Не старше моего сына. Не волнуйся, не волнуйся. Мы кое-что нашли. ushbu video lavhadan keyin sizda bugungi mavzu bo'yicha bu ozmi ko'pmi tushuncha hosil bo'ldi shunday bo'lsa bugungi mavzuyimizni boshlasak ham bo'ladi bilganingizdek bugungi mavzuyimiz bu elastiklik kuchi va guk qonuniy mavzulari va bu qonunlarni boshlashimizdan oldin sizlar bilan ba'zi bir tushunchalarni boshlang'ich tushunchalarni bilib olishimiz kerak ya'ni elastiklik kuchi u qanday jismlarda hosil bo'ladi elastiklik jisi biz bilamizki tabiatda uch xil turdagi materiya bor ya'ni jismlar bor oddiyroq qilib aytganda birinchisi bu gaz holatdagi jismlar moddalar ikkinchisi bu suyuqlik holatdagi uchinchi bu qattiq holatdagi va bugun shu holatlardan bizda kerak bo'ladigani bu qattiq holatdagi jismlar bularga ya'ni masalan ruchka plastmassa plastmassa temir sterjen po'lat va hokazo va hokazo ya'ni o'z hajmiga va ma'lum bir shaklga ega bo'lgan jismlarni biz qattiq jismlar deb nomlaymiz va tabiatda hech qachon agar jism qattiq mort yoki boshqa narsalarga e'tibor olsak e, tabiatda hech qachon absolyut qattiq jism yo'q ya'ni qattiq jism nima degani qattiq jismga qanchalik siz tashqi muhitdan ta'sir ko'rsatmang u o'z shaklini o'zgartirmaydi degani va bunday jismni o'zi mavjud emas har qanday jism ma'lum bir shaklni o'zgartiradi tashqi ta'sir natijasida ho'p jismlar qattiq jismlar o'z shaklini o'zgartirishini biz nima deb aytaymiz jismlar o'z shaklini o'zgartirishini biz fizikada deformatsiya deb ataymiz va deformatsiya ikki xil bo'ladi elastik deformatsiya va plastik deformatsiya elastik deformatsiya bu nima agar jismga tashqi kuch ta'sirida qandaydir deformatsiya Uh, yetkazilsa ya'ni uni shakli o'zgartirilsa deformatsiyaga uchrasa va bu tashqi ta'sir etuvchi kuch olib qo'yilgandan keyin ya'ni ta'siri to'xtagandan keyin u o'z shaklini yana qayta tiklasa bunday holatga biz elastik deformatsiya deyamiz uh, agarda keling misol misol qilib beray masalan rezina hammamiz rezinani bilamiz pulga qistiriladigan yoki rezina koptok umuman rezina moddasidan shu moddaga taalluqli jismlar rezinani qanchalik cho'zsangiz ham kuch ta'sirida keyin uni qo'yib yuborsangiz u yana avvalgi holatiga qaytadi ya'ni u avvalgi holatini tiklaydi bunda uni elastik deformatsiyaga misol qila olamiz plastik deformatsiyaga xohlagan narsangiz masalan plastilinni hamma bilamiz e, bog'chada yoki yosh bolalarga e, har xil buyumlarni yoki hayvonlarni yasash uchun ishlatiladi uni e'tibor bersangiz siz uni qanchalik e, ta'sir qilmang u o'sha kuchni ta'sirni olib tashlagandan keyin o'sha holatiga qanday ta'sir bo'lgandan keyingi holati shaklini saqlab qoladi ya'ni u qayta tiklanmaydi yoki loy oddiygina bunaqa jismlar juda ham ko'p ya'ni bu plastik deformatsiyaga misol bo'la oladi demak siz bilan deformatsiya uh, va elastik um, deformatsiya va plastik deformatsiya boshqacha qilib aytganda qoldiq deformatsiya ham deyiladi demak deformatsiya tushunchasi bilan tanishib oldik endigi tushunishimiz kerak bo'lgan narsa bu aynan deformatsiya bilan bog'liq deformatsiya necha xil turga uh, bo'linadi deformatsiya demak birinchisi bu cho'zilish <laughs> va siqilish bunda olaylik стержень devorga qotirilgan va u bir tomondan devorga qotirilgan va boshqa tomondan unga kuch ta'sir qilyapti f kuch tashqi kuch ta'sir qilyapti va buni natijasida u ma'lum bir uzunlikka cho'zilyapti agar shu sterjenni olaylik uni devorga qotirilgan unga boshqa yo'nalish bo'yicha xuddi shunday kuch ta'sir qilyapti va u bu safar a, bu tomonga qarab iqilyapti ya'ni olaylik buni boshlang'ich uzunligi l нолевой bo'lsa va bu cho'zilgan uzunlik delta l bo'lsa a bu holatda u boshqa tomonga qarab delta lga siqildi deyiladi ya'ni birinchi holatda cho'zilish keyingi holatda siqilish bo'lyapti bu birinchi turi yana qanaqa turlari bor yana qanaqa turlari bor u narsalar haqida aytib o'tmasam ham bo'ladi lekin siz qachonki agar texnika oliy o'quv yurtlariga topshirsangiz masalan o'zbekiston davlat texnika universiteti yoki arxitektura yoki gupkina shunga o'xshash texnika universitetlariga topshirganingizda sizda u yerda ikkinchi yoki uchinchi kurslarda sapromat ya'ni сопротивление материалов o'zbekchasida materiallar qarshiligi mavzusi o'tiladi unda siz ba'zi bir boshqa deformatsiya turlari bilan ham tanishasiz shularni qisqacha qilib sizga aytib o'taman demak ikkinchisi qanaqa bo'ladi ikkinchisi bu demak birinchi siqilish ikkinchisi egilish masalan mana bunday holatdagi steржен bor edi va unga mana bu yo'nalishda kuch ta'sir qilyapti buni natijasida u egiladi bu A uchinchisi bu siljish deyiladi olaylik mana bunday jism qotirilgan bir tomondan va uunga ta'sir natijasi tashqi ta'sir natijasida u mana bunday holatga keldi bu silish deyiladi endi bu narsani aytib o'tganim albatta bu kurslardan keyin siz albatta o'qishga ok kirasiz xudo xohlasa va o'qishga ok kirganingizdan keyin sizda birinchi marta um, hayron qolmasligingiz yani, uchun yangilik bo'lmasligi uchun ozgina bo'lsada sizga bu <coughs> deformatsiya turlari bo'yicha tushuncha berishga qaror qildim olaylik silindr silindr u ham bir tomondan qotirilgan yerga yer. va uni olib endi mana bu holatda kuch ta'sir <laughs> qilamiz ya'ni uni buramiz uni buramiz burganimizda u buriladi va unda ham buralish deformatsiya hosil bo'ladi bu to'rtinchi <laughs> turi edi bugun siz bilan o'tadigan deformatsiya turimiz bu albatta cho'zilish va siqilish deformatsiyasi cho'zilish va siqilish dedik demak el нолевoy uzunlikdagi sterjen bir tomoni qotirilgan va unga tashqi kuch ta'sirida uni hajmi ya'ni uzunligi delta elga orttirilyapti delta elga orttirilyapti va bunda jism olaylik u elastik jism ya'ni o'z shaklini qaytarishga harakat qiladi ya'ni o'z shaklini qaytarishga harakat qiladi va bunda jismni tortgan paytda tashqi kuch qo'yilgan paytda u o'zini avvalgi holatini qaytarishga urinadi va buni natijasida unda elastiklik kuchi degan qarama qarshi yo'nalgan tashqi kuchga qarama qarshi yo'nalgan kuch hosil bo'ladi siqilishda bu kuch aytganimda tashqi kuchga teskari yo'nalgan bo'ladi ya'ni tashqi kuch siqayotgan bo'lsa u cho'zilishga harakat qiladi va mana bunday bo'ladi elastiklik kuchini yo'nalishi ya'ni elastik jismlarga umuman har qanday jismga ta'sir qilganda unda elastik jism qandaydir miqdorda hosil bo'ladi shunchaki elastik ya'ni o'z hajmini shaklini tiklaydigan jismlarga rezinaga o'xshagan ularda elastiklik kuchi ko'proq bo'ladi demak elastiklik kuchini tushundik uni yo'nalishini endi bunda jism cho'zilishi cho'zilish masalan uni el noyda delta l ga o'zgardi bu narsa fizikada absolyut absolyut deformatsiya deyiladi absolyut cho'zilish yoki absolyut deformatsiya uni farqi yo'q biz hozir chiziqli o'lchamlarni hisobga olyapmiz demak bu absolyut uh, deformatsiya uh, absolyut cho'zilish birinchi holatda a mana uh, bu absolyut siqilish absolyut siqilish demak bu tushunchalar bilan tanishib oldik endi endi guk gukqon bilan guk qonuni bilan tanishib o'tamiz hmm. demak ingliz fiziki guk familiyasini bilmayman guk degan fizik sterjenlarni ma'lum bir kichik kichik uzayish holatida kichik deformatsiyalar holatida ularning ularga ta'sir etuvchi kuch absolyut deformatsiyadan ya'ni absolyut uzayish yoki absolyut siqilishdan bog'liqligini aniqlagan o'zini eksperimentlari davomida va quyidagi bog'liqlikni topgan ya'ni uni aytishi bo'yicha jismda hosil bo'luvchi elastiklik kuchi absolyut uzayish yoki absolyut siqilishga to'g'ri proporsional ya'ni mana bu formuladan topiladi agar e, bu formuladan l nimaligini bilamiz deltal bu absolyut deformatsiya deformatsiya a k bu o'z navbatida har bitta jismga xos bo'lgan koeffitsient buni biz bikirlik deb atalamiz ruschasida o'zbekchasida e, yoki shunchaki elastiklik koeffitsienti desak ham bo'ladi bikirlik va ushbu agar formuladan keltirib chiqarsak ushbu koeffitsient f elastiklik bo'lingan delta l dan topiladi agar modul jihatdan qarasak bu skalyar kattalik a birligi f ni ne, birligi nyutonda hisoblansa l niki metrda demak nyuton taqsim metr ekan bu bikirlikni bu har bitta jism uchun berilgan narsa hozir biz elastiklik kuchini to'liq o'tmayapmiz yana gook qonunini ya'ni to'liq o'tmayapmiz unda yana bir mexanik kuchlanish va shunga o'xshash ya'ni um, bikrlikni boshqa formulalarni keltirib chiqarish formulalari bor lekin bu narsani biz molekulyar fizika bo'limiga kelganimizdan keyin o'sha bo'limni oxirida o'tamiz hozircha biz shunchaki quyidagi formula bo'yicha masalalarni yechimlarini ko'ramiz demak elastiklik kuchi nimaligini tushundingiz ya'ni jism tashqi kuch ta'sirida de o'z deformatsiya o'z e, shaklini o'zgartirganda o'sha shaklini tiklashga harakat qiladi va guk qonni e, e, e'tibor bering kichkine bolgen, kichkine bolgen, yani, Çünki, um, sarı, u faqat kichkina bo'lgan kichkina bo'lgan deformatsiyalarda qo'llaniladi ya'ni nima degani chunki jism qanchalik uzaygan sari u o'z deformatsiya o'z e, elastiklik qobiliyatini yo'qota boshlaydi e'tibor bering siz purjinani olasiz oddiy purjinani uni biroz cho'zsangiz u o'z holatiga qaytishi mumkin lekin uni yaxshiroq cho'zsangiz u ma'lum bir o'z um, boshlang'ich holatini qayta olmasligi mumkin qayta olmaydi ham buni siz o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin xohlagan prujinani olib xohlasangiz ruchkani ichidagi prujinani olib cho'zishingiz mumkin demak bu tushunarli de ya'ni kichkina um, deformatsiyalarda ushbu qonun o'rinli endi jism bikirligi haqida gap ketdi jism bikirligi uni uzunligi bir metrga o'zgargan holatdagi unga ta'sir qiluvchi kuchga teng kattalik bikirlik deb de ataladi bikirlik nimaligini nabal bilib oldik ya'ni jismni o'zini qattiqlik xususiyati desak ham bo'ladi endi bikirlik agar bir nechta jismni ya'ni bir nechta sterjenni yoki bir nechta prujinani ma'lum bir ketma ketlikda ulasak ma'lum bir holatda ulasak ularning umumiy bikirligi qanday bo'ladi ya'ni olaylik bizda l uzunlikdagi bitta prujina k bir bikrli va xuddi shunday l uzunlikdagi k ikki bikrlikli ikkita prujina berilgan endi bizdan so'ralishi mumkin agarda ushbu prujinalarni parallel ravishda ulasak ularning umumiy bikrligi nimaga teng bo'ladi demak olamiz olaylik ikkita prujinani ham parallel ulandi ya'ni mos uchlarini ulandi va ularga umumiy kuch ta'sir qilinyapti f kuch va buning natijasida ular ma'lum bir delta x xga delta l ga x deb ham bo'ladi delta lga deformatsiyalanyani cho'zildi k birk ikki endi bu sistemani umumiy bikirligi nimaga teng bo'ladi endi e'tibor bering ushbu kuch yordamida ushbu kuch ikkita bikrlikkateng teng taqsimlandi deylik ya'ni bittasiga f taqsim ikki ikkinchisiga f taqsim ikki ya'ni ikkovi birgalikda shu fni e, kuchni yenga yenga boshladi ya'ni shu kuchga qarama qarshi ta'sir qila boshladi endi alohida ular uchun yozib chiqamiz delta l bir keling x deb belgilayman delta ln x bir teng f bo'lingan ikki k bir va x ikki teng f bo'lingan ikki k ikki bundan chiqarib olamiz f teng ikki f yaxshi ttaqsim ikki teng f taqsim ikki teng k bu yoqqa ko'paytiruv bo'lib o'tsa k bir k bir ikkinchi holatda f taqsim ikki teng bo'ladi k ikki iks 2 ikkavi ikkita sistemai bir xilligini sobab x iks bir teng iks ikki bo'ladi va ular ikga teng bo'ladi end ikkita sistemani qo'shib yuboramiz keling nima bo'ladi qo'shib yuborsak f teng iks bir bilan iki ikki o qo'miz shunchaki k k k plus k ikki k agar iklarni chiqarib olsak k bir k 2 x bo'ladi agar <laughs> bularni k bilan almashtirsak f teng umumiy sistema deylik k x deysak unda k 1 k 2 x bo'lishini ko'ramiz bundan kelib chiqadiki parallel ravishda ulangan endi buni sizga formula <laughs> ravishda ko'rsatib berdim ikkita prujinani parallel ulasak ular yanada mustahkam bo'ladi va yanada kuchliroq qarshilik ko'rsata boshlaydi demak ular parallel ulansa shunchaki agar логически o'ylab qaraganda ularning qattiqligi ya'ni bikirligi qo'shiladi va bu narsani isbotini hozirgina sizga ko'rsatib berdim bu parallel ulangandagi holat edi endi endi ketma ket ulasak nima bo'ladi ketma ket ulasak nima bo'ladi demak ushbu ikkita ka bir ka ikki boya aytganimdek ularni bittasi mana k bir va ikkinchisi k 2 va ularga yana xuddi shunday f kuch ta'sir qilyapti endi e'tibor bering agar olaylik ushbu k ikki k ikkini o'rniga shunchaki sin turibdi deylik shunchaki sin turibdi deylik unda k ikki yo'q deb hisoblasak ka birga f kuch xuddi shu f kuchni o'zi ta'sir qila boshlaydi shunchaki yo'q deb bu shunchaki vositachi ikkinchi purjina prosta vositachi bo'lib xizmat qilyapti bunda x bir teng bo'ladi um, f bo'lingan k ga endi xuddi shunday yuqoridagi k ikkini ka birni ya'ni ka birni ham xuddi sim ya'ni vositachi deb hisoblasak unda ka ikkiga shunchaki f kuchni o'zi ta'sir qilayotganini ko'ramiz ya'ni ular cho'ziladi ma'lum bir cho'zilgandan keyin ular to'xtaydi va bu f kuch nafaqat bitta prujinaga va ikkinchi prujina yordamida vositasida boshqa prujinaga ham xuddi shunday kuch ta'sir qiladi ya'ni f kuch demak ikkinchi holatda f kuch ta'sir qilyapti va bunda x ikki teng bo'ladi f taqsimda k ikki demak biz ketma ket ulanganda umumiy deformatsiyani bilib oldik umumiy Деформация. x1 plyus x, x ikkiga teng bo'lar ekan endi umumiy formulaga qo'yimiz olaylik ushbu sistemani bikrligi k shrix edi va um, f teng bo'ladi k shrix ko'paygan x 1 plyus x 2 x1 ma'lum izda xs ikki ma'lum bu formuladan xs yani bir x2 ni yani chiqarib olsak unda f taqsimda k shrix degan formulani olamiz Mana quyidagi formulani olamiz endi keling do'stlar x1 bilan x2 ni mana bu yerga qo'yib yuboramiz unda nima hosil bo'ladi bizda yo'q bu yerga emas mana bu yerga demak f bo'lingan k shtrix teng bo'lar ekan f bo'lingan k 1 ya'ni x 1 plyus f bo'lingan k 2 ya'ni x2. agar f flarni qisqartirib 2 tenglamai 2 qismini ham bir f ga ko'paytirib yuborsak unda flar bizda qisqarib ketadi va qanday formula hosil bo'ladi bu yerga bo'lmadi afsuski k shtrix teng bo'lyapti ya'ni ariqrog'i bir taqsim k shtrix teng bo'lyapti bir taqsim k 1 plyus bir taqsim k 2 ketma ket ketma ket ulanganda prujinalar quyidagi holatda bo'lar ekan bu bugungi o'tadigan mavzuyimiz edi agar uni tushunmasangiz bir necha marta takroran ko'ring albatta tushunib olasiz yoki shunchaki masalalar yechimiga o'tamiz shunda siz aniq tushunib olasiz do'stlar shu bilan bugungi elastikli kuchi va gu qonuni mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi o'ylaymanki sizga ushbu dars foydali bo'ldi juda ham oson mavzu bittagina formula ftin kx formuladan kelib chiqadi lekin men sizga uni bor i kirchikirgacha ochib berishga harakat qildim agarda sizga foydasi tegilgan bo'lsa albatta like bosing birinchi marta ko'rib turgan bolsa, kanal bo'lsangiz kanalga obuna bo'ling va albatta fizikani o'rganishni davom eting fizika juda ham qiziqarli mavzu keyingi darslarda ko'rishguncha siz bilan xayrlashib qolaman xayr salomat bo'ling